Mulabatullohni bu farmonida taassuf bilan aytish kerakki, bu taqaud qiladigan insonlarni sarnavushti nima bo'lishligi gung mubham qorong'u ostida. Chunki bu farmonda hech bir izoh tashrih berilmagan. Afg'onistonda o'sha 2,5 yilda toliblar hukumatida ko'p narsalar bo'lib kelgani dunyoda hech bir misoli yo bunga o'xshagan namunasi yo'q. Agar toliblar o'zini mas'ul amirlar, mas'ul hukumat mansublari bilarday bo'lsalar, bu to'g'rida tezlikda yo bunun bir javobini yo alternativ joy yo bu farmonni insonlarni mutasarrif bo'lishgani uchun o'rtadan ko'tarishgani taslim olishlarini eng aqlli va mantiqli yo'li deb tushunaman. Lekin ana endi sizning nazaringizga bunga sabab nima bo'lishi mumkin? Birinchi sabab, toliblar o'zini qilgan ishini diniy va shariatga mansub qiladi, tarjih qiladi. Asli gap bu emas deb tushunaman. Chunki bu insonlar o'tgan nizomlarda zahmat qilgan insonlar. Hatto toliblarni o'sha 4-5 yil oldingi hukumatida va qolaversa shu 30-40 yillik o'zini javonli yaxshi o'sha baquvvat yillarini boshqa hukumatlarda zahmat qilgan toliblar bir badbinlik, asosiyat, bularga bir sovuq boqishlari bor. Va buni ham aytib o'taylikki, bu toliblarni berayotgan narsasi bularga xayrot yo bir ko'mak, yordam emas. Chunki bularni masalan 30 yil, 40 yil har idorada ishlabdi, o'z maoshlaridan olingan ikki hukumatni qarzi bor. Hukumatni qarzini darvoqe o'daydi yo qarzini beradi. Ikkinchisi, toliblar ko'p iqtisodiy qiyinchilikka duch kelgan. Bilasizki, toliblar u berayotgan bayonialari, bizlar bunda projelarni amalga oshiramiz, mana bunda avoyidlarimiz bor dedi. Avoyida belli yerlarga ketadi, o'zlarini tahlil qilishlariga, o'z gruplariga, o'sha uchun taqoidlarga jonlari yo masalan yuraklari bo'lmaydiki bular ko'mak qilsalar. Masalan, toliblar qilib biliydiki, o'zini imkonoti bo'lmagan suratda aytsaki, bizda mutaqoidinga maosh beradigan tovonimiz yo'q, bu mardi mustahab, bu mardi maqtajonib, buni puli berilsin. Maalesef buni ham qilmaydilar. Amirul mo'minin yosh toliblarni mas'ul taslim olayotgani bu mutaqoidim uchun 2 soat, 1 hafta, 1 kun vaqt topolmadimi shu mavzuni nihoya qilsa, aytsak tamom, bularni bizdan berayotgan pulimiz bir xayrot ko'mak emas, bular avval bilan uni pulini berishi kerak. Ko'rilishicha mana ishlab chiqdi va bundan kasir bo'lmasin degan. Daraqat taqovut tizimiga ishonmaydi va umuman lag'v qilingan o'xshaydi. Shunday emasmi endi? Mullaybatullamdor farmon chiqardi, qatag'ol qonunni mulg'o qildi, tamom qildi. Undan o'ncasi qonun bor edi, asosiy qonuni bor edi. Afg'onistonni 1882 yilda mo'ljalgada tashrif bo'lgan bu yerga masalan tadbiq bo'lgan. Undan oldin Afg'onistonni 1343 yilda Zohirshonvaqt qonun asosida bor edi, Najib davrida Dovudni Kepko, har yerda qonun asosida bu narsani o'rni bor edi. Ularni bu ma'murlarni ham qilgan aytaylik zahmati berilgan puli toliblarni zamonidan oldin berilgan, davlat hisobiga kelgan. Tolib keldi, hukumatni bankiga buni ega bo'ldi, hukumatni manobisiga buni ega bo'ldi, hukumatni puliga, sarmoyasiga buni ega bo'ldi. Endi biz mas'ul hukumat sifatida boyat bunga javob berishi kerak va Aybatullohni farmoni, lavh qilgan farmoni hech oyindagi durust o'tgan yillarga hech nimasi yo'q, tegishli emas. Albatta, Mulla Hibatullo shu yangi farmonida hozirgacha qancha mutaqoid borligi, qancha pul va sarflanayotgani va qaysi budjetdan ularga ixtisos berilishi haqida ma'lumot so'ragan. Nazaringizda shu 2,5 yilda berilmagan pullarni mana shu savolni so'rash bilan berilishiga qandaydir umidvorlik bor deb o'ylaysizmi? Toliblarni shu 2,5 yilki qilgan barxurdidan mutaqoidlar uchun man ko'p bola mutmain emasmanki, ulardingina aqni odilona sifatida bularga taqdim qilsalar. Bo'lmasa toliblar mana shu kecha kunduz o'sha bo'dijani tayin qiladi. Hech bir joyda bizda bo'lsa milliy bo'dijada mutaqoidinda haqqi mana buncha bo'ladi, beriladi degan bir koddan yo masalan bir manbadan hech bir narsa ko'rmadi. Buni ko'rsatadiki,
Aslında bu Taliban hükümeti bu pulda ya bu hakkını belirge hazır emas. Ya'ni sizcha shar'iy nuqtai nazarga ham ular tayanib qandaydir bir bahona chiqarishi mumkinmi? Gap şuradan başlanadı. Yani dalil ki Farman Aybetullah'a zikir bulgen goya dini ve şer'i müşavirler şu nezarete bergen olsa ki bu dinge cevazı yok. Vali dinde hiçbir cayda aitkenemez ki sen bir adamda Yeftahdan akşamki işrak ve bunu karşılığa sen pul vermedin. Yani 56-55 İslami memleket bu. Şöyle hem hamısı dinge şey alatken medeni kanunları hem şeriatı muhalifmez. Hiçbir kayısı da tekaüt dinde caiz emez ya haram diyen bir nesil yok. Hakimiyette bölgenin için, kuvvet, kudret konuda bölgenin için. Her narsani din deb mardumga ta'min etadi, mardum ham nochorlik bilan qabul qiladi. Boshqa taassuf bilan mutaqaidin toliblarni hukumati chalkotida bir qorong'i sarnavishga giriftor.